2006 yılı eken Nexia 1 ve 2010 neçiydi? 14 sentyabrda çıkan maşinamız 1900 kilometr poçka 2000 Gentrazlar bilen dostlarımızga 2023-2024 toşo bo'ldi. Iye, akajon Guliston shahar. Guliston shahar 14 mingdan o'rtoqlar. Yana kelishadigan joyi bor. 50 lik kod bilan 053 dehqonchilik degan joyidan 2022. Rais choyni ichishini qaranglar, choyni ichishini. Bo'l, Maybach diskalari bilan deydimi? Shunaqa bo'l. 22 probegi. Qanch yilida bu? 20 ABS bilan gazi ham bor. Delfin rang, Nexia 3 2000. Dalillari shunday rasmga ola qolamiz. Nexia 3 2016 ga 17. Malibu rul, Malibu bar. Lucchi Malibu olib qo'yilmabdi-da. Bilaylik ana. 11 mingga sotildi. 11 mingga baraka bo'libdi otalar. 2023 probegi 24. 24 pochka. Obunachilarimiz Rossiyadan keldi. Qayerda bo'ldingiz? Tuvlada bo'ldim. Tuvlada. Nechinchi yil? 2020. Probegim sotildimi? Sotildi. Nech pul ketdi? 61 ga. 61 million yili? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 75 ga. Mana bu 2013 di ham 5.5 mingga bermayapsanmi? Qilyaptim 5.5. 2009. O kim oldi? Kim sotdi? Men oldim. Gap yo'q. Qolganga ham sotganga ham barakasini ber. Messi есть в этом цвете рай. Это Краснодарский край деген екен. Әле. Неш пулга? 8200 доллар. Неш пул дедіңіз? 45-тан қайтты. 45-тан қайтты. Елі? О, Ласа неме болды аке? Сатылды ма? 6700. Бәрәке болды ма? Бәрәке болды. Сатылды ма? 9200. 20 автом. Әле. Бәрәке. О, сатылды ма бұл? Неме болды? Жоқ. Қанчадан қайтты? 6700-ден. Не болды? Саттық ма? Қанчаға? 2011 oldu motor. 3.5 milyon dolar doldu. Satıldı mı aldık mı? Yok ha. Neç pul devdik? 6.000 devdik. 6.000. Yılı? 15. Sat. Kaç akit? 9.150. Yılı? Vay vay. Satılmadı mı? Yok yok. Kaçadan kayıttı? 13.5'den kayıttı. 13.5 milyon. Satılgenlerden, kayıtgenlerden kursat. Bu da halası. 2010. Arap giyen telefonla aşık durur işte bana. Hop, devam et yapmamız. Hurmatlı abonelikler bana. Gülistan maaşın bozu. Kreoluşu'dan olağımız. 2006 yılı eken Nexia 1 skuramız motorlarını Sons Trambler kondisyoner hidravlik rolları bilemekim bana. Gemoroylar yakışı kolatı. 2006 yılı maşinamız. Kraskası? Bor aka ya. Bor. Adresiniz qayerda? Butun lekin mashina. Ya, butun. Yangi bozor adresi. Guliston yangi bozor. Ha, mana bitta. Guliston yangi bozor. Qarabchi deydimi etlarni? Qarabchidan, ya'ni Guliston yangi bozor. Super salon, elektron oyna ko'targichlari. Malibu rul. Mo tabloni ham taxlab tashlabsizlarmi? Ivd registrator. Mana chixol, pixol hammasini bolalar o'zlari uchun tayyor qo'yibdi ekan, mana ichlarini qaranglar. Gazimiz? Gaz 100 litrlik temir balon. 100 litrlik gaz balonlari bilan. Arqalarini me'mor ko'rsatdi. Mana necha minglar yurdik, xudo xolasa. Probekmi? Ha. Probeg almashgan ekan. Ha, probeglari almashgan ekan. Mana tagini bitta ko'rsataveraylik. Mana orqa holatlari. Xo'p, necha pul deyapmiz narxini? 4700 so'rayapti. Kelishtirib beraveramiz. 4200 dollar. Nega odam bo'lsa, kelishtirib beraveramiz. Gap yo'q. 4000 pasi ham gaplashamizmi mabodo? Baho xolasi o'xshasa, jazman bo'lsa. Gap yo'q. Nomeringizni ayting. 77lik. Ha, 039-7000. Ana shu nomerga bog'lanasizlar aka bilan. Adresimiz Guliston yangi bozor desalaring bemalol gaplashib olaverasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etamiz Guliston mashina bozor. Matiz so'ragan do'stlarimizga best ekan, mokri asfaltidan 2010 necha edi? 14 ekan, 2014 edi. Aytgandim, eslatdim. Gazimiz 65 litrli 3-3 pakalini metanlari bilan shu 4 silindrli motorcha. Bu katta motor bo'ladi bularda. Balonlarini esi uchun qor yoqib o'radigan bo'lsa, tizza bo'yi o'rtoqlar, bosib o'rasizlar yangisidan. Bitta 120 dollarlarga menimcha 4 ta balon bersa kerak ularga. Super salon elektronli. Spark rul, tablolar qoraytirilgan, mexanika korobka. Tomlar Alicantara ekan, i Pioneer kolonkalari bilan ekan mashinamiz. Mana kraska bor ha bunda. Qaysi taraf? Oldi, orqa eshik nimada? Mana shu eshikda ham borga o'xshayapti. Necha pul so'rayapmiz bunga? 4000 dollar 2014. Bu shaxlari o'zinikimi? Zo'r. Telefon nomeri necha aytamiz? 90 lik 727 727 0701. 0701 aloqa chaqiramiz. Guliston shahardan. Shahardan. Guliston shahardan bolalar aloqa chiqib
üstüde gaplaşıp olurlar. Nasip, Xudo xolsa, jigar. Xo'p, do'stlar, sentyabrda chiqqan mashinamiz 1900 km, pochka 2024 Cobalt avtomashinamiz. Gaz qo'ymadingizmi? Yo'q. Avtomat, hech narsa qo'yilmagan, zavod ko'tiribdi. Tonirovkalari zavod orqa oynalarimizda bor. Так, ko'rmadik. 97 248 78 00. Narxi 13 000 dollar, kami bor ekan. O'zlaring ustida gaplashasizlar. Zavoddan kelgan changlari bilan turibdimi, nasib bo'lsa bu. Asakani changlari o'rtoqlar. I ABS'imiz ham bor. Avtomat. Hali gazi yo'q. Mashinamiz benzinda. Mana salon holatlarini ko'rishlaring mumkin. 1947 km gina. Kimga mana shunaqa toza mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, adres qayerdan og'a? Gulistonning mashinasi. Yomolal, telefon nomerlarini aytib ketamiz, o'zlaring gaplashib olasizlar. Qaysi nomerga bog'lanamiz aka? O'sha 78 bo'ldi. 13 mingga o'tib beramiz. 24. Shundaymi? 13 mingga kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz. Zo'r. Telefonlashib bog'lanib olasiz mana, hurmatli obunachilar. Davom etamiz, davom etamiz hurmatli obunachilar. Gentrezlar bergan do'stlarimizga 2023-2024 11 ming 11.500 yozib qo'ydi. 11.5 ming qilib beramiz deyapti. 8500 km yurgan mashina. Kraskasi? Kraskasi kapotda bo'ldi. Faqat kapotda. 4-chi pokolenya metallarimiz bilan ABS-lari boridan mashinamiz. Mana salon motor holatlarini bir qator ko'rib olasizlar. Gulistonmi, qayerdan aka bu? Mashinamiz Guliston shahardan. Zavod diska balonlar bilan turibdi, kalpaklari ham. Oynalari tonirovkasi bor. Mexanika korobka, podagriflari ham boridan mana. Mana salon holatlari, hurmatli jigarlar, chixol, pixol, kovrik hamma yog'i boridan. 11.5 ming dollar. Taqalgan, taqalganimi bu sher aka? Ha, 11.5. 11.5 bo'lsa berib olamiz deydi. Ana, zapaskalar tushmagan. 300 dollar akalar kelishtirib beryapti. Qaysi nomeringizga chiqamiz? 90. 90lik? 106. 106. 0072 aloqaga chiqib olasizlar hurmatli obunachilar. Deyaptimi? Mana aka birkalarni ham olinyapti aka. Ko'pchilik uni yopishtiryapti ekanmi? Hozir. Ko'pchilik shuni ham yopishtiryapti ekan o'rtoqlar. Mana sher aka, olib bering shuni ham deb turibdi. Toy bor. Ana. Yangi balon. Ana. 00 nomerlari ko'rsatay, reklamalash. Begovatdanmi, toshov bo'lmi? Iye, akajon Guliston shahar. Guliston shahar. Gendamiz. Zo'r. 2022. 22. Xo'p, o'rtoqlar, 4-chi pokolenya metallarimiz bilan mashinamiz ABS'i bor, avtomat, probegimiz 62 ming yurgan. 62 ming yurgan. Kraskamiz? Kraska top toza. Top toza degan joyda mana. Nomerni ham esichu, gaplashaveramiz, a? Tonirovka ham bor ekan mana mashinamizda. 9 oy ruxsati bilan. Mana. Ichki holatlarni ko'rishlaring mumkin, podagriflari bog'ridan, avtomat izlab yurgan jigarlarimiz uchun. Ochdim. Xo'p, akalar Gulistondan bemalol bog'lanib, o'zlaring kelishib olasizlar narxlamalarini. Zapaska yangi turibdi. Gazimiz bor ustalik. Mana holati orqa. Optra faralari bilan ekan. Aka, buni narxini nechib qo'yib beryapsiz, xudo xolasa? 14 ming kelishtirib beramiz. 14 mingdan o'rtoqlar. Yana kelishadigan joyi bor, tonirovkalari bilan. Kraskasi top toza. Variantga ham bo'ladimi aka? Yo, avtokreditga 33 mingga chiqib ketadi. Ha, Cheriz bank degan joyi. Cheriz bank. Nomeringiz nechchi? 50lik. 50lik kod bilan 053 22 23. Akamga aloqa chiqib, ustida gaplashib olasizlar hurmatli obunachilar mana. Tars. Hurmatli jigarlar, dehqonchilik degan joyidan 2022. Hozir. Gentra avtomashinamiz hurmatli obunachilar. Moyka ham qimmatda akalar, ABS-lari boridan. 4-chi pokolenya metallari bilan. Bir qator ko'rib olasizlar, balon yangi. Oynalarimiz mana orqasida tonirovkasi bor. Birinchi pozitsiyasi, podagrifi boridan, mexanika 81 ming km i vidr ekstratorlari bilan. Kraskasi? Top toza. Gulistonmi, qayerdan? Mashinamiz Guliston shahar, xudo xolasa, gazimiz bor. Zapaskamiz, va, mana shu olish qiyinda bor ekan mana zapaska. Nechi pul puli? 11.5 ming dollar mana. Kelishamiz. Variantga? Variantga kredit qilib beramiz. Ha, telefon nomeridagi 88lik 743 0001. Mana shu nomerlarga aloqa chiqasizlar, hurmatli obunachilar. Gulistondagi realni narxlari mana shunaqa bo'lyapti. Cobalt olaman degan jigar bizga aloqa chiqib qoling, men nomeringizga telefon qildim, ko'tarmadingiz. Cobalt bor egasidan. Pochka.
Rais choyni ichishini qaranglar, choyni ichishini. Xo'p, hurmatli obunachilar, davom etyapmiz. Guliston mashina bozori, mana shunaqa kiraverishda Cobalt'imiz, Navorod, Maybach diskalari bilan deydimi, shunaqa. Endi tilimizga kelishmaydi inglizchaga. Xo'p, mukli asfalt nechinchi yil? 2023. 23. Probegi? 32000. 32000 degan. Kraskasi? Toza, 100%. Top toza. Gazi bor. Gazi bor. Diska 17 mi razmer? 16 mi? Diskaning razmeri 16 mi, 17 mi? 16. Mana 32000 yurgan. Tesla monitor, Android. Xo'p. Chiqollari borida. Evo Cardinal kovriklari ham bor ekan. Xo'p, puli nechi pul buni? 12200. 12200 dollar. Kelishamiz, xudo xolasa. Telefon nomer? Qaysiga bog'lanamiz telefon nomer? 88lik. 88lik. 277. 277. 14. 14 41 ga aloqa chiqasizlar. Variantga? Avtokredit. Avtokredit. Demak, Cheriz bank ekan. Bunisi hammi? Oqi ham bor akalarda, mana Cobalt. 22. 22 probegi? 49000. 49000 ga yurgan. Kraskasi? Top toza. Balon harakat qilmaymiz. Mana salon holatlari. Mana ikki holatlarni ko'rishlaringiz mumkin, xudo xolasa. Bitta ko'rsatamiz yo'dani. Amaliyotdan ham ko'rsatsa bo'lar ekan. Mana. Eshigini ochib yubmay qo'yaveramiz. Xo'p, buni puli qancha buni? Puli. Voy. 14000? 11600. Ha, 11600. Odam qo'rqitmaganda. Mana. 14000 ni qomadi-yo Cobalt hozir, ha? Qani edi bo'lganda deng? Benzin. Yo, xalq minsin mayli. 11600 kelishamiz. ABS-i bor. Hali benzinda. Benzinda. Shunaqa. Boyagi nomerga aloqa chiqamiz. Nechchilik edi u? 88lik, 277, 14 qavr. Ana shunga chiqasizlar. Kraskasi? Toza. Top toza Cobalt'ingiz. Yana manomidi? Bor. Qaysi? Nima edi u? Ana Cobalt, ha? Mana akalarda yana bitta Cobalt bor ekan. Boy bo. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Xo'p, buni nechinchi yil edi bu? 20. 20 ABS bilan gazi ham bor. Probegimiz? 118000. 118000. Kraska? Toza. Top tozasidan. Pulichi? 10600. Mana. 118000mi shunda? 118000 halol bergan. Ana. Mana vidro registratorlari bor. Ana. İyi, top kovriklari ham bor. Bagajni ham bosib ora olasizmi? Qayerdan bosardi? Alo. Gazi bor. Ochilmaydi degan xullas. Buni qaysi nomerga chiqamiz? 50lik. 50lik kod bilan 900 8199. Mana shunga chiqasizlar, hurmatli obunachilar. 8199 da. Zo'r. Mana. Maysa aja. Navbatdagisi hurmatli obunachilar, Delfin rang, Nexia 3 2000 20. 2020. Probegimiz 12000 yurgan avtomatidan ekan mana. Xohlovchilar, akalarga bog'lanasizlar. Buni kraskasi bormi, yo'qmi? Ketnosi bor. Mana shu yerda borga o'xshayapti. Ha. Puli qancha buni? 9300. 9300 Nexia 3. 9000 qilib beramiz. 9 da. Sizning nomingizdan chiqsa 9000 qilib beramiz. Yaxshimisiz? Ana. Charchamayapsiz. 9. Undan kamiga ham bo'ladimi mabodo? Pulim yetmay qoldi. 50 dollar o'tib beramiz. Ovoz sotolmay qoldik. Qichqinlar sotolmay qoldik deganlarga. 50 dollar o'tib beramiz. Gap yo'q. Demak, 8950 bo'ladi. Xudo xolasi bo'ladi. Qaysi nomerga chiqamiz? 50lik. Yaxshilab ayt. 50lik 9899. Ana shunga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Sherzod Abzur. Assalomu alaykum obunachilarimiz. Ana obunachilarimiz qanday? Mana shunday qilib kelib ko'rsatsang taniyman-da, hurmatli obunachilar, kommentariyda yozyapsizlar. Qayerdan bilaman, ko'rmaganmisiz boshqa? Qanday bo'ladi? Charchamayapsizmi, sollaringiz? Olayapsizmi, sotyapsizmi? Olmoqchimiz. Bo'ri nasib qilsin, xudo xolasi. Obunachilarimizga duo qilamiz. Kobaltlardan qo'ying aka, 2015. Bo'ldi aka. Maylimi? Gap yo'q. Charchamangiz. Yashang, olib qo'y. Assalomu alaykum. Ana. Mana. Obunachilar, xudo xolasa. Xullas, o'sha nomerga chiqamiz. Keyingisi mana bitta yana bitta mashinasi bor, mana Gentra. Dalillari shunday rasmga ola qolamiz. Shu nomergami? Shu nomerga chiqaveramiz. Puli qancha bu? 12200 ekan. 9900 qilib beramiz. Ana, bizni nomimizdan kelsalaring 9900 bo'lsa qilib beramiz ekan. Bu kraska tozami yo bormi akalar? Ikkita petnochasi bor. U tarafda. Ha, o'ng taraf ikkita eshikda petnosi bor. 142000 yurgan. 142000 probeg.
Mana. 10 ming bo'lsa, yo 8 9 ga ham beraman dedi aka, unday ko'tarib olasiz aka, to'g'ri so'raysiz. Ha. Mana. Gazlari bilan. Zapaskalar zo'r turibdi. Gap yo'q. Xo'p, yana bitta bor ekan akalarda, mana bu yerda Nexia 3 2016 ga 17. Navorot, nima deyman, nechtami? 17 anaqa maloshni chiqqan ichi. Bejuv salon. Bejuv salon. Usulini motor qilingan, 1.8 qo'yilgan. Basettinikini qo'yib yubordikmi? Ye, ye. Tinib tinchimagan odamlar zo'r tushar ekan-ku mana. Ey qoy. Maladis. Boho 5 ustamizga. Archa balonlari bilan. Shunda endi yangi motor bu necha ming yurgan bo'lsa bu? 212 ming. Salon vafshi dahshat qilib tashlabdi akalar. Qaymoq akvaprintlar qilingan. Malibu rul, Malibu bar. Lucci Malibu olib qo'yilmabdi-da, akalar. Gap yo'q. Lekin men akvaprintlarni yorvorayshin degan joydan qilib tashlabdi akalar. Monitorlari bor, tablolar qoraytirilgan. Korobka, motor, Lacetti. Polni shumkada mashinamiz. 8,5 mingdan kelishamiz. Ana. Buni kraska holati qanaqa? Petnolari bor aka. Petnolarni ko'rib olasizlar. Gazlari bor endi. Mayli, moyka qilib olasizlar. Olgan odam. Gap yo'q. Gap yo'q. Ha, bunga qaysi nomer? Bunga 94lik. Ta'yinligimi ayt. 981-99. O'zini olib qo'ying. 50lik 900 80ga chiqarasizlar. 81? 81-99. Ana, 81-99. Aka nomidan Sherzod Abzor Sherzod Abzordan kelsalaring o'rtoqlar. Xudog'asi akalar, chiroyli narxi bilan likeni bosib, sizlarga boramiz. Yana bormi? Ha. Qayerda? Ye, sizlar ham yangi boylarni oldik ular. Sotildi dedingiz? Bunisi bunisimi? Nech pulga ketdi bu? Nech pulga baraka bo'ldi, xudo xolasi. Baraka nima? Ya, aytib ketay deyapmiz da, bilsin xalq. Nech pulga sotildi, bilaylik ana. 11 mingga sotildi. 11 mingga baraka bo'lib turadi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin deb duo qilamiz, nima deymiz? Xo'p, bunisi nechinchi yil aka? 4-chi pakalini gazlari bilan. 2023, probegi? Bilmaymiz ha, paka. 14,5 ming ekan narxi. Tonirovkalari bor, avtomat, podagrif, monitorlari bor mana mashinani. Salafonlar qoplab qo'ygan. Endi probegi bo'lsa kerak, bu 20-30 mingmi, 40 mingmi, ha? Ko'rib oling yoqib. Gazi bor. 88 ming yurgan. Puli qancha buni? 14,500 mida? 14,5 mingdan yana kelishtirib beradigan joyi bor ekan mana. Ana, bizani obunachilar keladigan bo'lsa deyapti aka, Sherzod Abdullo. Yana kelishtirib beramiz. Bunisi hammi Cobalt? Bunisi ham. Bu nechinchi yil Cobaltimiz? Bu 24. 24 pochka. Obunachilar kecha keldi Rossiyadan. Obunachilaringiz Rossiyadan. Qayerda bo'ldingiz? Tulada bo'ldim. Tulada. Tula. Tulada. Tulada bo'ldim. Ha, obunachilarga hammaga salom. Zo'r bo'lyapti hammasi. Gap yo'q. Laykni bosib o'zingiz keldingiz xudo xolasi. Uzatib keldim. Na, realnimi ekan bizni naqa aytganlar. Realni naqa ketyapti. Bir xillar unday baland aytyapsiz, arzon aytyapsiz dedi, lekin kelsa ham shu mana obunachilar o'zlari ko'rdi. O'zim keldim mana, o'zim keldim. Ishonmasdan akam o'zi keldi. Mana ko'rsataman, ishonasiz. Omadingizni bersin. Obunachilarimiz mana. Siz Moskva raqamlari, mana nomerlar turibdi. Gap yo'q. Joningiz omon bo'lsin. Zo'r-zo'r mashinalar nasib qilsin og'a. Hammaga obunachilarimizga zo'rlarni olsanglar. Xudo xolasa, musofir deilgan jigarlarimiz. Gap yo'q sizlarga. Nima deydi? Sizlar hurmat qilamiz. Prosta laykni bosib, gazini bosinglar, soqqani qilib kelinglar. Gap yo'q. Ishingizga omad aka. Rahmat. Charchamang. Xo'p, buni necha pul qilib beryapsiz? Hozir. Sherzod Abzorda yozing. Sherzod Abzor deng. Yozirib oling. 2024. 2024 necha ming yurdi? 50 ming. 50 ming. Propan metan? Propan. Propan. Puli qancha ekan? 12,5 ming avtomat. Avtomat. Propani bilan 50,800 yurgan mana. Video registratorlari ham bor. Avtomat korobka 12,5 ming dollar, tabletka bo'lin, zapasga tushmagan. Zapasga tushmagan. Mabodo yana bizdan kelsa, sal yana o'tadigan joy bormi ekan buni? O'tadigan joy bor. 50 so'm 100 so'm. Mana, o'rtoqlar. Sherzod Abzordan ko'rdik desalaring, akalarimiz xudo xolasa yana azgincha o'tib beraman deb turibdi. Qaysi nomer bunga? 90. Voy boy bo'.
Qaysi nomerga chiqamiz? Tashovat 104 dedim. Telefon nomeri qaysiga chiqamiz? 97lik. 97lik. 260 77 73. Akamga chiqaverasizlar, hurmatli obunachilar. Rahmatlar ham, ularni. Qaytdimi? Yo'q. Mana Damas akada bor ekan. Bu nechinchi yil? 2020. Probegimiz 81000. 81000 yurgan salafonlari bilan 81000 yurgan mana. Tomlari zamshdan qilingan ekan. Rossiyada turib kuzatib qo'ygan. Gaz balonlari yaxshi. Gap yo'q. Gaz balonlari bor. Puli qancha aka buni? 6700. Deb turib chiqdi. Yo'q, yo'lni bo'shatildi deyapti. Mana. Gap yo'q. Telefon nomer qaysi chiqamiz, boyku? 97lik. 277. 77 73. Mana shularga bog'lanasizlar. Kelsalaring. Bog'lasan. Yana kelishadigan joy bor. Variant shu Cheriz bankmi? Cheriz bank. O'zidan kelishib olasizlar endi bankni o'taqlar. Mana Guliston mashin bozori ham tarqalyapti sekin-sekin. Hurmatli obunachilar, mana mashin bozor past tugayapti. 10 soat 12:30 bo'ldi. Bir qator ko'raveramiz nasib. Ko'z sotildimi og'a? Sotildimi? Sotildi. Nech pul ketdi? 61 ga. 61 million yili? 12. 12. Olganga ham sotganga ham barakasini bersin, hurmatli obunachilar. Mana real nech sotilganlarda. Ko'z sotildimi og'a? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 75. 75 milliondan yili? 19. 75 million so'mdan qaytibdi mana. Yana kelsa ko'ramiz hozir. Mana bu 2013 di ham 5.5 mingga bermayapsizmi yo qilyaptim 5.5. 5.5 qilyapti. O'zlaringiz nima deyapsiz? 5.5 da o'sha savdolashyapti 5.5 mingga deyapti. Ha, ular qancha qilyapti ekan? 280 ming. 280 ming probek yili? 2013. 13-chi yil mokriyasi vaqti. Bu ona jikami yo? Mokri bo'lsa kerak, ha? Sonsmi? Shunaqa. Kraskasichi bamperda bor ekan. 6 dons motori. 6 dons. Adres Sirdaryodan, ha? Mana akalar ko'ryapti, hozir baraka bo'lib qolish ehtimoli bor, xudo xolasa. 1.6 dons. Natars mana bitta bor ana. 3 pakari. Bo'lib qoldimi? 5 larga bitayapti ana. Sotganga ham, olganga ham barakasini bersin. To'g'risi savdosi bo'lyapti, telefon nomerni qo'ymay qo'yamiz. Sherzod Abzorda. 13-chi yil ekan. To'g'risi mana akalar olyapti, xudo xolasa. Real, bozordan, ko'chadan olyapmiz. Tugab ham qoldi bozor. Millat hammasi shu yerda, do'stlar. Ko'y, nima bo'ldi bu? Sotildimi oldinglar? 49. Sotildimi? Nechinchi yil to'xtang? 2009. O, kim oldi? Kim sotdi? Men oldim. Gap yo'q. Qolganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Sherzod Abzorda 49. 49 million so'm. Anlar dedi, "Opa, nade, Uzbekistan" dedim. Gap yo'q. Rastlar qayerda bo'ldi, og'a? Весь есть в этом цвете рай. Это Краснодарский край деген екен. Ана, Краснодарский крайда болдық. 25 деген. Обрачларымыз ота ала, бір акамларымыз бар. Сатылды ма? Сатылды. Неч пулга? 8200 доллар мана. Яңги машина. Очка. Буларды хам көрәбез аз мана буларды. Бу сатылды ма бу? Қанчадан қайтты? Сатамызмы? Неч пул дедіңіз? Неч пул? 45-тан қайтты. 45-тан қайтты. Елі? 2009. Nömeriniz ayting? 93lik. 93lik. 298. 6002. Adresimiz? Jizzaxdan. Aloqa chiqasizlar akamga. Gap yo'q. Mana mashinalar. Voy, Lasa nima bo'ldi aka? Sotildimi? 6700 baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldi. Olganga ham, sotganga ham shuning. 13. Gap yo'q. Optra faralari bilan ekan mana. Hatto Matiz chiqyapti mana, ko'ramiz. Nima bo'ldi aka bu? Sotildimi? Nech pul? Ha, pulini ayting. 40 million bo'lsami, 4 mingmi, shunaqa bo'lsa kerak. Ya 40 million ya 4 ming. Ha, bu qanchaga ketdi boy? Sotildimi? 9200, 20 avtomobil. Ana, barakasini bersin, zo'r. 9200. Ha, sotildimi bu? Nima bo'ldi? Yo'q. Qanchadan qaytdi? 6700 dan. 6700 yili? 2009 avtomobil. Nomerni aytamizmi? 99lik. Aha. 401 92 85. Akaga aloqa chiqarasizlar deganlar. Kraskasi bor. Kraskasi yo'q. Tozami? Toza. Kraskasi. 18 mi, 16 mi? 18. 18 sotalar mana. Aloqa chiqarasizlar. Qaytgan, sotilgan mashina. Yo, nima bo'ldi? Sotdikmi? Qanchaga? 2010 1.6 motor 3.5 ming dollar bo'ldi. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin. Mana akam olibdi.
Buyursun. 45 milyon som. 45 milyon som ya. Bu da kabus. Satıldı mı aldık mı? Yok ya. Neç bul diyorduk? 6000 diyorduk. 6000. Yılı? 15. 15. Nömer dayıtamız mı? 93 yılı. 140. 88-86. Kançalarına bitip giterdi kutu kalırsa ben. Kaytıptı bozardan. Neç bul bozu bir uğramız? 5-8. Ana. Allah kaç uğramız. Malumatlar da olasılar özden hakem. Gel yok. Aşkı o bulduk hem görelik için. Satılganlardan ama olayın. Ya ne oldu boy bu? Kaçak ki? 9150. Yılı? 19. 9150 ki barak yok. Satken gem, o gem bürsün. Bana. Normal mi maşın satılıp? 9150 ki. Ha boy bu, satılmadı mı? Yok. Kaçadan kaydı? 13.5'da kaydı. 13.5'da. Poçke paçtı. Ortalar, optra faraları bile. Kullar şunaka yaplar. Hürmetli abunaçlar. Biz resim ettirdik. Akalakına kursat oramız. Satılganlardan, kaykanlardan kursat. Bu da kalası. Şimdi bir köşe tarafı yiyelim, çıkıp gitken. 285. Ya oğlu oranızı şırsak mıydı? Yılı neçiydi? 10. 2010 yıl, neyse 2. Arka eşiklerde miyatina mı, yu kraska mı? Miyatina. Miyatinası var, vakumcu bıratlar diyen, bola çakası var begin coydan. Şimdi. Kraska koyan toza mı ya bu mı? Toza. Toza. Pıra begi? 13 ülkede. Neçi motor bu? Sons, dons? Sons, gibrit motor eken maşinamız. Adresimiz qayerdan? Begovat mashinasi, ha? Akalar Begovatdan. Manalarda ham sal-sal vaqtlari bor. Mana salon holatlari. Gazlari bor endi, ha? Ha, 140 temir metan. Pul bozor qildim hech qancha? Yo'q, endi keldi. Endi kechgansiz o'zi? Shunarli. Nech pul deyapmiz? 4.5 ming dollar, 2000 nechi dedik? 10. 10-yil Nexia 2 Sons gibridli 4.5 ming so'rayapti aka. Nomerda 93lik. Ha. 816 3669. Ana shu. Nomerlarga bog'lanasizlar, akalar olib kelgan, telefonlashib turasizlar mana. Bozorimiz tugadi pashta o'zida.